10 ming dollar bilan mana shu mashinani 5 yilga o'zingizni nomingizga chiqazib beraman. Haval H9 mashinasiga qiziqmagan odam bo'lmasa kerak. Yo'l tanlamaydi, to'rtta bolani tortadigan, motori 2 litrli turbo, экономичный motor, 7 ta o'rindiqli mashina bo'ladi. Hozir salon qismini birgalikda ko'rib chiqamiz. Avtomobil uzunligi 5 metr, yerdan balandligi ham 2 metr, salon kengligi ham 2 metr. Бесключевой доступ, 360 kamera, 540 taglargacha olib ko'rsatib beradi. O'rindiqlar isitadi, sovutadi, massaj funksiyasi ham mavjud. Monitorlarga e'tibor berish, скорость lari ham samolyotnikiga o'xshaydigan joystik, kattagina panorama tom, bu 7 o'rindiqli mashina bo'ladi. Salon qismi почти 100% эко кожа desa ham bo'laveradi. Orqa dizaynida ham iqlim nazoratlari bor. Yettita o'rindiqli mashina va orqada ham yettinchi o'rindiq ham unaqa kichkina emas, ko'rishingiz mumkin. Детский emas, ya'ni kattalar ham bemalol o'tirib ketaveradi. Orqada ham isitish, sovutish funksiyalari bor, e'tibor berasiz. Orqa tomondan ko'rinishi shunaqangi chiroyliki, bu mashinada o'zini заводской sabvuferlargacha bor и плюс 220 volt toki ham mavjud. Mashina orqa dizayn, xohlasangiz bagaj, xohlasangiz yettinchi o'rindiq qilasiz. Mana bu tarafda 220 volt toki ham mavjud mashina. Avtomobil sizni qiziqtirgan bo'lsa, avtosalonga kelib to'liq ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Bizni manzilimiz Namangan shahar, Do'stlik bozor, promzonani yo'lida joylashgan. Pastdagi nomerlarga telefon qiling, lokatsiyani ham tashlab berishadi. 10 ming dollar bilan 5 yilga imtiyozli shartlar asosida faqatgina Aster Namangan Haval avtosaloni siz uchun chiqazib beradi. Avtomobil haqida to'liqroq ma'lumot olmoqchimisiz? Kommentariyada plyus qoldiring. Shu videoga yaxshi niyat qilib bitta layk bosib keting. Agar manga obuna bo'lgan bo'lsangiz, albatta личка ngizga расчет larni tashlab beraman.